Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men xavfsizni kuzatib borayotganlar. Sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Oltin Tepada. Bu mahallaning ko'rinishi 3-2 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Klassik stilda qurilgan uy. Binoning umumiy kvadrati 450 kvadrat metr. Hovlida letniy kuxnya. Zelenoy zona uchun joy hamda ikkita mashina sig'adiganlik joyi bor. Letniy kuxnyaning ko'rinishi. İmoratda podval qismiga hovlidan hamda uyi ichidan kirsa bo'ladi. 6 ta xonadan iborat uyimizni mana uy ichiga kirib kelamiz. Kirishimizdan bilan chap tarafimizda qottagina hol tushgan. Hol razmeri 6x5. 30 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan qottigina hol. O'ng tarafda oshxona. Oshxonaning razmeri 6x4. Demak, o'ng tarafda общий санузел, гостевая спальня, hamda chap tarafda zal joylashgan. Zal razmeri 7x5, 35 kvadrat metr. Bu joy birinchi qavat uchun umumiy sanuzel. Azgina uburk ishlar ketyapti. Uyda chala ishlar bor. Eng oxirgi etap mayda-chuyda. Xudo xolisa bir haftani ichida butunlaycha bitadi uy. Ikkinchi qavatga chiqurishdi. Zinan tepasini ana chiroyli qilib shunaqa dekorativ rasm chizilgan xudojniklar tarafidan. Endi ikkinchi qavatga chiqdik. Ikkinchi qavatda 4 ta yotoqxona bor. Bu xonalarni joylash tartibi. 2 ta xona o'ng tarafda hamda 2 tasi chap tarafda. O'ng tarafdagi xonadan boshlaymiz. Patologi balandligi 3 metr 30 santimetr. Kuxnyada, holda, sanuzellarning ichida to'pli pol o'tkazilgan. U joyda yana bitta xona bor. Ko'cha tarafga qaragan hamda balkonga chiqish eshigi qoldirilgan. 1.5x3 balkoni bor. Bu xonani ichida ham sanuzel joylashtirilgan. Sanuzellarning razmeri 1.5x3. Mana yana bitta spalniya komnata. Bu xonaning ichida ham o'zini alohida sanuzel bor. Uchta uryvindan iborat bo'lgan uy.
podval birinci ve ikinci kavat. Uyu podval kısmıda sauna var, basen var. Ha video devamında podval geçkendi, ulanayım kursdama. Bu ikinci kavat üçün umumi sanuzyum. Ve bolla üçün ajratilgan yotoqxona. Har bitta qavat uchun alohida-alohida elektrikasi yig'ilgan, bir-biriga nagruzka tushmasligi uchun domofonga simlar tashalgan. Ulab qo'ysa bo'ldi. Endi uyga podvol qismiga tushamiz. Uyi podval qismi 150 kvadrat metr maydonga ega, shundan 3 ta xona 4 ta qismga bo'lingan. Uyi eng asosiy qismi hisoblangan katelnikdan boshlaymiz. Bu mana katelnikning ko'rinishi. Ikkita dokontorni, fanital dokontorni katelni bo'ldi, rashiditilni bak, nasosli datchiklari bilan hamda basen uchun filtr o'rnatilgan bu xonada. Bu joyda mana basen, sauna hamda dushvoy. Bu saunaning ko'rinishi juda ham chiroyli chiqqan, sauna hamda basen. Basenning razmeri 5x4, chuqurligi 1 m 70 cm. Butun devorlari kafel bilan qoplangan. Sababi basendan namgarchilik chiqqanda remontni buzmasligi uchun bu joyda yana bitta xona bor. Trenajyorga mo'ljallangan va Damashni kinoteatr uchun kichikroq bitta xona ajratildi. Bu joyda podval qismidan hovliga chiqish uchun alohida eshik. Zinadan ko'tarilib hovliga chiqamiz. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Oltin Tepada 3-2 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadrati 450 kvadrat metr. 6 ta xonadan iborat 3 ta uyvinli uy. Klassik stilida qurilgan imorat. Bu narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamimiz 99 856 70 80.